Alloh taborak va taoloning dargohi shunday buyuk dargohki, undan nechta narsa so'rang, qancha duolar qiling, Alloh taolo zerikmaydi. Xudo norizo bo'lmaydi. Balki Alloh taborak va taolo so'ramagandan norizo bo'ladi. Hadis sharifda keladi, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki: "Man lam yas'alillah yaghdab alayhi." Kim Xudodan so'ramasa, Xudo g'azab qiladi dedilar. Dunyoda bir odam har qanaqangi katta saxiy bo'lsin, agar birorta odam subh vaqtida kelib ertalab bomdodda bir narsa so'rasa, keyin bir soatdan keyin kelib yana so'rasa, bir soatdan keyin yana so'rasa, u saxiy oxiri yuragi siqilib tang bo'lib ketadi. Aytadi: "Nima sen mani orqamdan yopishib olding?" deydi. "Boshqa boradigan joying yo'qmi?" deydi. Har qanaqangi saxiy bo'lsa ham aytadi bu gapni. Lekin Alloh jalla shanuhuni muomalasi, o'zini bandasi bilan qiladigan ishlari shuki, banda qancha so'rasa, Xudoga shuncha yoqaveradi. Xudo shuncha rozi bo'laveradi, Xudo shuncha xursand bo'laveradi. Kichkinadan kichkina narsani ham so'rang.